Assalomu alaykum, azizlarim. Bugun yana mavzuyimiz oq dog'lar. Bu judayam ommaviy bo'lib ketgan hozirgi kunda, ayniqsa yosh bolalarda ko'p tarqalib ketgan oq dog'lar haqida sizlarga ma'lumot bermoqchiman. Qisman hozirgi holat ustida sizlarga ogohlantirish tariqasida murojaat bilan chiqyapman. Avvalambor, mana qizimizni 8 yosh. Birinchi navbatda bolani вес i judayam tushib ketgan. Shu kungacha nima лечения lar olib kelganligi haqida sizlarga aytib o'taman. Bolachamiz 2 yoshdan bog'chaga chiqqan. Man bu narsalarni sizlarga mukammal tushuntirib bermoqchiman. Shu xatolarni qaytarmanglar. Ota onalarimiz, buvilarimiz, dodalarimiz. 2 yoshdan bola bog'chaga chiqqan, hali gapirmagan, tili chiqmagan bo'lgan, lekin bola 5 yoshgacha bog'chaga borgan paytida bunda bolada ruhiy holat buzilish boshlangan. Qattiq stress bo'lgan. Shu 3 yil mobaynida bog'chapalarimiz, baraka topishsin, bu bolachani кладовка da qo'rqitib olib o'tirishgan. To bolani tili chiqmaguncha, oyisiga, adasiga aytmagunicha bo'layotgan holatni hech kim bilmagan. 3 yil mobaynida bolachada qo'rquv, qattiq stress bo'lgan. Birinchi dog'lar ana o'shandan boshlangan. Yillar davomida shu 3 yil, 4 yil mobaynida bola doimiy qo'rquvda, doimiy stressda kelgan.